Mana jilik ochimiz keldi, краска top toza. Mana uylarga kelsak, 170 000 halol urgan, metan gazdan. Tan narxi 7900 dollarga beramiz. Kreditga 1000 dollar bilan kelib, bemalol olib ketamiz. Akalar, пробег iga mana 170 ming dedilar. Halol пробег i, man hozir ishlarini ham ko'rsatib o'taman sizlarga. Boshqa yerlarga borsangizlar ham, boshqa yerlarga borsangizlar, misol uchun mana 173 ming. 3 ming yo'q, adashilibdi. Qaranglar, boshqa yerga borsangizlar, bu пробег ni aytmaydi. 170 ta yurgan bo'lsa ham aytadi, "Ha, aka, 60 mingta halol yurgan" deydi, qaytarilgan mashina bo'ladi. Faqat Jondor Lider avtosalonida faqatgina bor aytiladi, akalar, kelasizlar. Mana Ravondan deysizlarmi, Spark deysizlarmi, boshqa xil turdagi barcha avtomashinalarimizdan bor, BYD bor, Captiva'dan, Malibudan, hammasidan bor. Ekranni pastdagi nomerlarga aloqaga chiqing, kanalimizga obuna bo'lib qo'yishni unutmang. Eng zo'rlari faqatgina bizni kanalga chiqadi. Keyingi videolarimizda ko'rishguncha xayr, sog' salomat bo'ling.